Mana hurmatli do'stlar, mana bugun 25-may, mana Dardag mol bozoriga keldik. Xudo xolasa mana video so'ngani boshladik. Mana shu xonajinda mana 7 million so'm ozmas kam bor ekan. Mana hozir oldi 5 million 500 ga sotmadi. 5 million 500 savdo qildi, sotishmadi. 7 million so'm ozmas kam bor ekan. Mana yoshi bir yana yashar ekan. Bu qoy ko'p bo'lsa bo'laradigan xonajinlarda. Tek. Mana xonajinlar ko'rishlari yetti osha yaxshi ekan. Mana ko'rib turganlardek normaldir. Hurmatli do'stlar, mana kichkina xunajim bilan mana katta xunajim bitta odamdek ekan. Mana kichkina sariq xunajimda mana 2 million 500 ming so'm ozmasi kami bor ekan. Mana ko'rib turganingizdek, bo'yi ham kichkina, o'zi ham azg'in kichkina ekan. Mana narigi xunajimda mana 5 million 200 savdo qilyapti. Ular 500 dollar beryapti. 500 dollar 5 million 200 ga to'g'ri keladi. Mana 5 million 200 ga sotmayapti ana shu xunajimda. Mana aytirish narxi 6 million so'm ozmasi kami bor ekan. Holati yaxshi mana. Yosh xunajim mana. Ko'rib turganingizdek, yaxshi ekan. Olo xunajimni ko'ringlar mana. Olo xunajimda ham bo'y baland ekan, mana ko'rib turganlardek et boshi yaxshi ekan. Aka buni necha pul savdo qildi? 8 qilyaptimi? Mana olo xunajimga mana 5 million 800 savdo qilishyapti, ular sotayotgani. 5 million 800 ming so'mga. Buni 6 million 500 ming so'm ozmas kam bor ekan. Bo'ylar baland, narx xunajimga qaraganda ko'rib turganlardek holati yaxshi. Xunajimni ko'ringlar mana, yosh xunajim ekan. Buni 27 savdo qilishdi, ular sotmayotgan 27 ga 2700 ming so'mga. Holati yaxshi mana, ko'rib turganlarda yoshiga to'lmagan yosh xunajilarda. Biz xunajilar ko'ringlar mana, et boshi yaxshi ekan, pardasi zo'r ekan, mana ko'rishlari ham yaxshi mana. 6.5 savdo qilishyotgan, ular sotmayapti. 6 million 500 ming so'mga mana ko'rib turganlarda tulab chiroyli bo'lib qolyapti, et boshi ham zo'r mana. Pardali xunajilarda. Holati zo'r ekan. Hurmatli do'stlar, mana sariq xunajimni ko'ringlar. 3 million 150 ming so'm savdo qilishdi, ular sotmayapti ekan mana. 3 million 150 ming so'm aytish narxi 4 million so'm ozmas kam bor ekan mana, yoshiga to'lmagan yoshroq xunajilardan. Mana toshlari, orqa ko'rinishlari holati yaxshi, bo'ylari ham o'rta holatda. 3 million 150 ming so'mga sotishmayapti mana shu xunajilni. Mana hurmatli do'stlar, mana xunajilni ko'ringlar, mana yoshiga yetgan xunajilardan. Mana etoshi ham bo'yvasi o'rta holatda ekan, o'zimiz jaydar xunajilar mana. Kredit savdo qilishdi, ular sotmadi mana. 4 million 700 ming so'mga xunajilni holati yaxshi, mana orqa ko'rinishlari ham o'rta holatlari ko'rib turganlardek zo'r ekan. O'zlari nech pul deyapsizlar ekan narxini? 5.5 kam bormi? Aytirish narxi mana 5 million 500 kam bor ekan. 4 million 700 ga sotishmayapti. Mana xunajim holati o'rta holatda. Bola sigirni ko'ringlar mana. Mana enasi yetvoshi o'rta holatda. Bolasi qanaqaga buni? Bolasi xunajim. Nechinchi bolasi? Bolasi 3-chi bolasi ekan. 88 ga olindi dedingiz-a? 8 million 800 ming so'mga baraka o'p, mana 6 litr suti bor ekan. Mana sigirni olib ko'rishlari bolasi xunajim ekan mana. 8 million 800 ming so'mga baraka o'p, mana yelinlari bolasi yemayapti. Bolasi xunajim mana, ko'rib turganlardek. Baraka o'p, 8 million 800 ming so'm 3-chi bolasi ekan. Hurmatli do'stlar, mana keyingi ena bola sigirimizni ko'rsatib o'tyapmiz. Mana bolasi novvos ekan, mana ko'rib turganlardek, hozir mana shu ena bolaga mana 9 million 100 savdo qilishyapti, egalari sotmayapti ekan mana. Aka, qancha suti bor? Suti qanchada aka? Bilmaysizmi? Nechinchi bolasi bo'pti aka, mana oldidagi? Uchinchisimi? Ha, ikkinchisimi? Mana oldidagi bolasi ikkinchisi ekan mana. Suni aniq bilishmaydi ekan, mana enasi jazg'iroq, bo'ylari baland, lekin savlatli sigir mana. 91 ga sotmayapti, aytirish narxi mana 11 million kami bor ekan. Mana hurmatli do'stlar, mana ena bola sigirni ko'rsatib o'tyapmiz. Mana bolasi xunajin ekan, bolasi ham ancha katta bo'lgan. Aka, nechinchi bolasi? 6-bolasi. 6-chi bolasimi? Suti qancha ekan suti? Suti bormi? 8 litr suti bor ekan mana. 8 litr suti bor ekan, 6-chi bolasi ekan. Ko'rib turganlardek sigircha yoshi o'tib qopti, lekin sigir savlati katta, jazg'iroq. Mana 10 million so'm ozmas kami bor ekan. Hozir 8 million 100 savdo qilishyapti, ular sotmayapti ekan mana. 81 ga. Hurmatli do'stlar, mana yana keyingi ena bola sigirimizni ko'rsatib o'tyapmiz. Mana shved parodaga chatishgan ekan. Sigirning savlati katta, etoshi zo'r ekan. Mana yelinlari ham yana katta ekan ishlari. Oq yelin ekan. Aka, qancha suti bor buni? Qancha suti bor ekan? 8 bo'lsa kerak. 8 litr. Bolasi nechinchi bolasi? Bolasi. Nechinchi bolasi? 4-chi bolasi. 4-chi bolasimi? Ha, mana 4-chi bolasi ekan mana. Mana 8 litr suti bor ekan. Uzoqdanmi? Ha. Hozir savdo qildimi? Qancha berdi? Qancha savdo qilishyapti? 12 qilishdi. 12 qilishga sotyapsiz-da. Ko'zingiz qancha deyapsiz? 16. 16 kam bormi? Aytirish narxi 16 million so'm kam bor ekan. 12 million savdo qildi, ular sotmayapti mana. Bolasi ham normal.
Ana sigir doğru görüşleri, görüp duruyorlardık. Yenilerler ya kattı ile. Durduştum ama parodalı sigirdi görüyorum ama bu sigirler köp süt verildi. Bana iki de tukkan egen, üçüncü sigir boğaz egen. Töre yarım aylı, beş aylı boğaz egen. Bana şu sigirge hazır. 82 soda kuruş yaptı, gelip satmayadım. 8200 milyon sigirge, gelip 9 milyon da pasigir satmayayım ben diye. Bana sigir doğru görüşlerim, oğlattı, orta oğlattı, yakışıyken. Toşu yakışı, bakışken iki gelip. 8200 milyon satmayayım, sağ olatayım, kattı. Çıralı sigir egen. Hurmatli turdoshlar, mana keyingi yana bola sigirimizni ko'rsatib o'tyapmiz. Mana bolasi novoz ekan. Nechinchi? Tashkent bo'lishdan ekan. Nechinchi bolasi aka shu? 2-chi bolasi ekan mana. Yenasini savlati katta, o'zi yelini ham katta ekan dishlari. Aka qancha suti bor? 15 litr suti bormi? Bolasidan tashqari sut beryapti. Mana bolasidan tashqari 15 litr suti bor ekan. Mana ko'rib turganlarda bu sigirlar ko'p sut beradi. Holati yaxshi mana. 2-chi bolasi ekan. Aka nech pulga 13 ga sotmayapman deyapsa, o'zi nech pul deyapsiz? 15 ta yapmiz yaqin qilib. 15 million so'm ozmas kam bor ekanda. Aka nomerni ham qo'yib ketsak bo'laveradimi? Yosh atmasmi? Bo'laveradi. 99 lik. 099 lik. 066. 066. 3473. 3473 mana shu aytib o'tilgan nomerlar telefon qilsalar, agar sotish yormasa, mana shu eni bolasi kirib sotiladi mana. Juda ko'p sigirlardan. Bolasi novos mana. Novoslar ko'ringlar, mana katta baqilgan semiz novoslardan, mana shu novosni mana egalarini aytirish narxi mana 15 milyon so'm ozmas kam bor deyapti. Mana 10 milyon 500 savdo qildi, egalar sotmadi 10 milyon 500 ming so'mga. Aytirish narxi 15 milyon so'm ozmas kam bor ekan. Yoshi 2 ham yashar ekan. Mana novos olib kunchilari. Yaxshi baxshidan semiz novos ekan. Mana do'stlar, mana novosni ko'ringlar, mana shu novosga 5 milyon 650 ming so'm savdo qilishyapti hozir, egalar sotmayapti. 5 milyon 650 ming so'mga aytirish narxi 6 milyon so'm ozmas kami bor ekan mana. Bovosni ko'rib turganlar, etoshlar yaxshi ekan. Bo'lmas, holati normal mana. Etosh yaxshi ekan. Turdoshlar, mana keyingi novosimizni ko'rsatib o'tyapmiz mana. Yoshi 1 yoshli novoslardan. Etoshi o'rta holatda ekan. Har qalay baquvga tashlasa bo'laradi novoslarda mana. 7 so'rashyaptiki mana 7 million so'm egalar sotmayapti mana. 7 ga. O'zlar qancha deyapsizlar aka? O'zlar nechta deyapsizlar? 7.5 deyapti. Mana aytirish narximan 7 million 500 kam bor ekan. 7 millionga sotishmayapti ekan mana. Novoslar ko'rishlari. Mana turdoshlar, mana shu novosga savdo bo'lyapti, mana shu akalarimiz savdo qilishyapti, mana ko'rib turganlardek 5.5 savdo qilishyapti, egalar sotmayapti. Aytirish narxi 6 million 500 kam bor ekan. Novos holati yaxshi, o'zimizning joylari qora novoslardan. Mana novoslar ko'rinishlari o'rta holatda ekan. Mana turdoshlar, mana solib qo'ydi, ko'ringlar mana. 1 million 500 ming so'mga baraka bo'pti. Holati yaxshi ekan mana, zo'r ekan. Mana shu olimdagi dumbalari bor ekan mana. 1 million 500 ming so'mga baraka bo'pti mana shu solib qo'y. Yurtdoshlar, mana qo'zi qo'chqani ko'ringlar mana. Qo'zi qo'chqani dumbalari zo'r ekan. Etoshlar yaxshi mana. Qo'zilik uchun. Mana shu qo'chqarga mana 1 million 100 savdo qildi, egalar sotmayapti mana. 1 million 100 ming so'mga aytish narxi mana 1 million 300 kam bor ekan. Yosh qo'chqanlardan. Mana turdoshlar, mana qo'chqanlar mana sotilgan variantlardan mana ikkosini 4 million 420 ming so'mga baraka bo'pti mana. 4 million 420 ming so'mga ikki qo'chqar topdi mana. Ko'rib turganlar dumbalari katta mana. Semiz qo'chqanlar ekan. Mana hurmatli turdoshlar, mana qo'zi qo'chqanlar ko'ringlar mana. Hammasi qo'chqar ekan. Mana 1 million 500 dan ozmas kam bor ekan. Savdo qildim aka bularni? Ha, aka, mana ikkovini 2 million qildim. Mana shu ikkovinimi? Ha, ikkovini birdan beribdi-da. 1 million 50 mingdan. Mana ikkovini 1 million 50 mingdan savdo qildim. Bularda sal etoshi yaxshi ekan mana dumbalari. Ko'rib turganlardek normal mana. Bularda mana 1 million 50 dan savdo qildim. Mana ikkovini mana birdan savdo qilishdi mana. O'z qo'chqanlar necha oylik endi bular aka? To'roydan o'tdi. To'roydan o'tib qoldimi? Mana to'roydan o'tib qolgan qo'z qo'chqanlar ekan mana. Shulardan 1 million, narigilar 1 million 50 ming dan savdo qilibdi. Hurmatli turdoshlar, mana makka, shpirguruk bugda aralashma ekan. Mana shu aralashma nech pul? 5 ming a? 10 ming 3 kilomi? 10 ming 3 kilo ekan. Oga bit makkasi. Makka nech pul aka? 3600 dan ekan mana. Makkani o'zi. Bu maydalangancha aka. Bular 4000 dan. U maydasi aka. Bu ham 4000 ekan. Yo'q, mana.